Toshkesar! Toshkesar! Tur bolam, ekinlar hammasi nobud bo'pti. Voy! Voy, xudoyim. Tinchlikmi ona? Ne hasratda ekkanidim-a bularni hammasini. Rasvo bo'pti-yu. Voy, xudo. Voy. Voy. Ona, nima uchun erta turib oldingiz? Ha nima? G'aflat bosib yotaveraymi? Bolam, kosaga qatiq qo'yganman, ichib ol. Xo'p, xo'p. Voy. Qo'shnining ichkisi butun ekinlarimni payxon qildi-ya. Ey, xudoyim. Ey, tavba. Nima qilasiz shu ekinlarni? Voy, a bu nima deganing, a? A shu ozgina yerga ekin ekaman deb, ozmuncha toshlardan tozaladimmi? Sen ham mehnat qilib, o'z qo'llaring bilan ekib yetishtirsang, shunda bilasan uni totliligini. Hop, hop, ona, hop. Ey, bolam, ey. Men hozir bir joyga o'tib kelaman. Choyingni ich. Mhm. Hop, bolam. Toshkesarjon? Hoy, Toshkesarjon. Hozir. Voy, bu yoqqa qarab oring. Hozir, mana, ketyapman. Assalomu alaykum Zubayda xola. Assalom, qalay yaxshimisiz? Keling. Bu bo'rvoy akangiz podaga ketdilar. Bir qop bug'doyim bor edi. Shuni tegirmonga olib chiqib kela qoling. Jon bolam, iltimos. Zubayda xola, uzru, men onamga yordam bermoqchi edim. Voy, xolang o'rgilsin. Yo'q demang, iltimos. Bolalarim hali yosh, chiqara olmaydi. Siz borib chiqaring, iltimos sizdan. Xo'p, mayli. O'zim rozi qilaman sizni. Yaxshilab chiqarib keling. Yuring, bug'doyni olib beraman. Qani, boshlang. Yur. Xormaylar. Salomat bo'l. Yaxshimisizlar? Ketosh kesa. Qart o'ynaymiz. Yo'q, mening ishlarim ko'p. Zubayda xolani bug'doyni tegirmonga olib borib chiqarib berib kelishim kerak. Qachongacha birovlarni ishini qilib yurasan? Hay endi. Senga nima? Zubayda xola Toshkesarga kulcha noy yasab beradi. Ana. Qana yur. Ha. Mayli. Mana, yur. Yoqqa qarab oling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Solda yaxshimisiz? Bug'doy edi. Xo'p. Un chiqarib qo'ysiz kerak ana. Xo'p, xo'p. O'zingiz yaxshimisiz? Xudoga shukr. Ha, yaxshi. Qiynalib qolmayapsizmi? Ha, yo'q. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ota unga kelgandim. Uyda un qolmabdi. Bir xamirlik un olib ketib, non yopmoqchi edim. Erish kelmabdi-da. Sator akam, tog' deydilar. Shunga o'zim keluvdim. Qolganini Sator akam olib ketadilar. Toshkesar bolam, yur, yordam berib yubor. Kela, hop, hop. Voy. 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 Siz ham ovora qildimi? Yo'q, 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 ovorasi yo'q. Rahmat. Keling, kelavering. Kelyapman. Uzr. Qayoqqa? To'g'riga. Olib kirib bering. Hozir. Rahmat. Voy, hozir. Hozir qo'lingizni yuvala qoling. Hojati yo'q. Yo'q, yo'q, xijolat qilmang. Baraka toping Toshkesa. Xudoni o'zi sizni menga yetkazdi. Arzimaydi. Ah!
Sizga rahmat. Sizga rahmat. Yordam berganingiz uchun. Bu yerim. Hozir ko'rsatib qo'yaman senga. Voy dadasi bu nima qilganingiz? Borlaring ey. Yaxshilik qilib, baraka ham topmas ekansan. Qo'shlimiz-ku! Toshkesar! Tegirmondan unob kelib bergandi. Ey! Har doim shunaqa sharmada qolasiz. Voy! Voy sho'rim! Voy ekinlarni payxon qilyapti. Kesh! Kesh! Voy! Voy! Kesh! Voy! Voy, qo'shnini to'g'iydi ya! Voy! Tursuntosh mama! Voy! Tilov Murod bolam! Oshxonaga borib tez pichoqni olib kelgin! Bo'la qol! Tez! Abror. Abror. Assalomu alaykum, mama. Va alaykum assalom. Oyini chaqir bola. Ha, bo'ladi. Oyi, sizni mamam chaqiryaptilar. Ha, qo'shni. Dadasi. Dadasi, bu yoqqa keling. Voy, o'lmasam. Ha, tinchlikmi? Assalomu alaykum, qo'shni. Ekinlarni payxon qilayotgan tovuqlarga qo'limdagi dastakni bexosdan otgan edim. Mana bunga tegibdi. Qarom olmasin deb halollab chiqdim. Ataylab qilgansiz. Qo'y onasi unaqa dema. Bexosdan bo'lgan. Kelgan hamma balo qazo shunga ursin. Balo? Balo yonimizda yashaydi. Onasi, qo'y shu gapingni. Shunday ulug' yoshdagi ayol senga yolg'on gapirarmidilar? Mana to'g'ingni olib chiqdilar. Qo'shdim. Siz xijolat bo'lmang. Bor yo'g'i bitta to'g'i ekan. Sen bor. Uyga kir. Ishingni qil. Nega kiraman? Boring, siz aralashmang. Men shu tovuqlardan birortasini o'z bolalarimga pishirib bermagandim. Nima? Bolalaring och qolayotganmidi? Boring, aralashmang dedim. Deb boring. Mana buni bolalaringizga pishirib bering, qo'shni. Halollab oldim. Halol, qo'shnijon. Meni bolalarim sizning bolalaringizga o'xshab, chala o'lgan, har xil harom narsalarni yeb ketavermaydi. Buni o'z bolalaringizga pishirib bering. Menga tovuqni haqqini to'laysiz. Nimalar deyapsiz? Men bolalarimga harom luqma berib katta qilmadim. Ularni otasi yo'qligini bildirmay, bevaligimni pesh qilib birovlardan yordam so'ramadim. Halol mehnat bilan katta qildim. Unaqa demang, qo'shni. Gap shu. Tovuqni haqqini to'laysiz va salom. Buni o'zingiz pishirib yeng. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? 1 2 3 4 5.
mana. Meni yutdik, ko'rdingizmi bobo? Ha, zo'r ekan. Endi yutqazgan tuxumni jazosi ana unday bo'ladi. Mana. Voy qoyil. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, keling ham qishloq, keling. Shu sizni oldingizga bir iltimos bilan keluvdim. Qo'limdan kelsa jonim bilan. Shu desangiz menga bitta tovuq kerak edi. Tovuq olmoqchi edim. Xo'p, xo'p. Xo'p. Marhamat, mana o'zingiz tanlaysizmi? Bir-biridan yaxshi. Hammasi tuxum qo'yadi. Oy. Ham qishloq. Xo'p, ana u sariq tovuqni menga soting. Iya. Soting deganingiz nimasi? Kelib-kelib ishingiz bir tushibdi-da. Sizdan pul olamanmi? Qani. Bor bo'lsa sariq tovuqni olib kelib bergin. Xo'p bo'ladi, bobo. Tezgina. Qani? Chechi. Uzumdan. Rahmat. Rahmat. Olib keldingmi? Ha, bobojon. Ha, ber. Mana. Bo'la. Mana. Nega qildingiz shu ishni ham qishloq? Shunisiga ham katta rahmat. Rahmat sizga. Omon bo'ling. Nima qilayman? Nima qilayman? Abror. Ho, mama. Oyini chaqir, bola. Xo'z chaqiraman. Qo'shni. Tovuqni olib kelgandim. Shartmas edi. O'g'ri bo'psiz. Bizni tovuq tuxum berar edi. Ye. O'lib qo'y. Bitta jo'jani o'rniga senga otopga bersinmi? Qo'shni. Odamni xijolatga qo'ydingiz. Rozi bo'ling, qo'shni. Oyjon. Oyjon. Ha. Voy keldingmi, bola? Ha, oyjon keldim. Yaxshi keldingmi? Ha, rahmat. O'tir, ovqatim tayyor. Hozir. Xo'p, hozir. Qo'lim yuv, bolay. O'tir, o'tir. Mana bola. Oyjon, ovqat juda shirin bo'pti-a. Tovuq go'shini qayerdan oldingiz? Qo'shnilar saxiy bola. Xotim akang chiqargan ekan. Toshkesar ukam mazza qilib tovuq sho'rva ichsin deb. Ha, boya Zubayda xola ham qorin yog'i berib yuboraman dedilar. Ajoyib insonlar-da. Ha, bola. Uzoqdagi qarindoshdan yaqindagi qo'shni yaxshi. Omon bo'lishsin. Siz ovqat ichmaysizmi? Yo'q, men ichdim, bola. Yana olib kelib beraymi senga? Yo'q, hojat yo'q. Oyjon, men ovqat ichmasiz-u. Ichdim, bola. Osh bo'lsin. Ichaver. Meni holim yo'qroq edi. Kirib biroz dam olay. Maylimi, bola? Meni bolalar, sizni bolalaringiz yo'sha. Chala o'lgan. Har xil harom narsalar. Yeb ketavermang. Buni o'z bolalaringizga pishirib bering. Menga tovun haqini to'lang. Thank you.
Voy şurup. Voy da! Ha, nima gap? Tinchlikmi? Dadasi! Uyimiz quyida. Ha, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Uyimiz quyida dadasi. Sho'rimiz qurib qoldi. Ey Alloh. O'zing kechir. Shunday farishtadek ayolni xafa qildirib qo'ydim-a. Bo'ldi qal. O'ylama. Hamma ayb o'zingda. Bu ham senga ekan. Bundan battar bo'lish kerak edi. Sizga baribirmi? Ayb o'zingda. Allohni qahriga uchrading. Shunday jannatda ayolni xafa qilding-a? Ishingdan chiqdimi? O'g'li Toshkesar menga shu uyni qurishda qancha yordam bergan edi. O'z aka-ukalarim qochib ketdi. Yo seni biror qarindoshing yordam berdimi? Yo'q, yordam bergani yo'q. Toshkesar men bilan baravar mehnat qildi. Yo onasi, yo Toshkesar shu qilgan ishlarga mendan bir sum pul so'radimi? Qo'shnichilikda beminnat xizmat qildi. Sen bo'lsang bitta arzimagan to'g'ri pulga chaqasan. Faqat o'zingni o'ylaysan, na yerni eshitasan, na boshqani. Sen uchun boshqalarning qadri yo'q, lekin hammasining so'roq javobi bor. Omad kemasi umuman kemas ekan-da. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shoshmachi, qayerga ketyapsan? Pochamnikiga. Qaysi pochaynikiga? Sattor pochamnikiga. Ha, bo'pti, boraver. Xo'p. Qaysi Sattor? Sattor tajangnikiga. Ha, o'zimizni tajangmi? Opa? Opa? Sarvar? Voy, to'g'ajon kelibdilar. Iye, jiyan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tuzingmisan? Yaxshimisan? Katta bola bo'lib qopsan-ku? Kel mana. Momoyingdan senga sovg'a olib keldim. Yoqdimi? Yoqdi. Meni sog'indingmi? Ha. Momoying bilan boboying necha? Ha. Opa. To'polon qilmayapsanmi? Yo'q, qilmayman. Katta bolalar to'polon qilmaydi-da, to'g'rimi? Voy, Nodir. Assalomu alaykum. Voy, ukajon. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz joyidami? Yaxshi keldingmi? Ha, rahmat, yaxshimisiz o'zingiz? Voy. Mundo bir opam bor deb xabar ham olmaysan-a? O'zingiz ham bir tupka tagida tursangiz, opajon. Beraqo, beraqo. Xush kelibsan. Rahmat. Hozir. Hozir, hozir. Kecha jiyan. Kap-katta bo'lib qopsan-u? Ha. Dadangni otini minyapsanmi? Ha. Mashina yoqdimi? Kep yaxshi qilsan, kecha. Kelaqo, qo'lingni yuvib olaqo. Oyim yaxshimilar? Ha, yaxshi, rahmat. Ular salom aytib yuborish sizlarga. Salomat bo'lishsin. Pocham ko'rmaydilar, opa? Poching tog'dalar, ishdalar. Hali zamon kelib qolsalar kerak. Yaxshi. Bera qol. Pochingni choponini qara. Hamma yog'i loy. Shuni qoqib olishim kerak. Nodirjon, choy ichasanmi? Yo'q, pochamga sizlar birga ichamiz. Ha, bo'pti. Hozir kelib qoladilar. Issiqqina ovqat ham tayyor, xo'p? Xo'p, mayli. Nodir, agar qarshi bo'lmasang, shu choponni ustingda qoqib olsam. Xo'p, mayli. Ishga buyurdi demaysanmi? Yo'q, yo'q. Kela qol. Xo'p. Qoqib olaman, xo'p? Xo'p. Kiyib ol. Kelgani yaxshi bo'pti-da, uka. Ko'p katta bola bo'lib qolganingni qara. Kemaysan ham. Hozir. O'qishdan ortmadim-da. Ha. Kela qol. O'qiganing yaxshi. O'qigin. Xo'p. O'qigan odam hech qachon kam bo'lmaydi, Nodirjon. Dadamning sog'liqlari yaxshimi? Qon bosimlari oshmayaptimi? Yo'q. Yaxshilar. Unda yaxshi. Choponlarning yarashganini qara. O'zi ham rosa loy bo'pti-da. Hozir. Suv olib kelaman, xo'p? Xo'p, mayli. Pocham qayerga yiqilgan? Loyga yotib olganmi? Changini qara. Ah!
Ay, nima qilyapsiz? Ketasiz bu safar aka. Ukam. Qani sizga? Nodir tur. Pocha! Nodirjon, ol ukajon, mana buradan yeb o'tir. Ola qol. Shahardan atay kaltak yegani kelibman-da, a? Nodirjon, mana shu tarvuzdan tatib ko'r. Oyjon, tog'amning ko'zi chiroyli bo'lib qopti-ya. Jim o'tir. Uyalmaysanmi? Men qayoqdan bilay. Nodirni begona deb o'ylabman. Yuzga begona kelarmidi, pochcha? Bo'ldi, endi rash qilmayman. Ey, har doim shunaqa deysiz. Radio ovozi esizdami? Esimda. Nega ko'chaga chiqmaysan? Hech ham ilojini qila olmadi. Menda? Nega? Onang seni chiroyli tuqqan. Pochenchi, qilar ishi qilib qo'yib, shunaqa aybi menga to'nkidilar. Bo'ldi, olinglar. Olib o'tiringlar. Hozir issiqqina ovqat topib kelaman, xo'p? Ha. Olinglar. Ol. Ol, Nodirjon. Oye? Aka? Aka? Uyda hech kim yo'qmi? Oye? Aka? Yo, umringizdan baraka toping. Tanijoningiz sog' bo'lsin. Kelin bilan qo'shiq qaring. Arzimizda. Katta rahmat sizga, Sattorjon. Yordamim tekkandan xursandman. Voy, voy bolam, o'zim o'rgilay senda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Buyuringizdan o'rgilay. Rahmat. Assalomu alaykum. Rassom o'g'li. Sattor aka, yaxshimisiz? Bolalar yaxshimi? Voy, kelib qoldi bolam. Hozir keldim. Bizni ham oilaviy bir suratga olib qo'yarsan? Men suratga olmayman. Chizaman. Sattorjon. Suratga olish boshqa, mo'y qalamda chizish boshqa. Shunaqami? Rassom o'g'lim mo'y qalamda chizadi. Unda chizib beraman. Ha, chizib beraman. Chizib beraman. Bizikiga ham o'tinglar. Mayli. Xo'p, salomat bo'ling. Mayli, Sattor aka, sog' bo'ling. Kelinga salom ayting. Xo'p, xo'p. Oyjon, bering. Voy. Voy, o'zim o'rgilay sendan, bolajonim. Yaxshi keldingmi? Rahmat, xudoga. Qiynalmadingmi, jon bola? Oyjon, nega qiynalaman? O'rgilay sendan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Toshpo'lat, meni rasmni katta qilib chizsa bo'ladimi? Lekin rozi qilaman. Bo'ladi, faqat vaqt kerak. Voy, buni vaqti bevala, bevala chizsang bo'ladi. Yarim yil chizsang ham bemalol qarshingda turaveradi. Ey, keyin menikini ham chizasan. Xo'pmi?
tuzadi, tuzadi. O, seni rasmi meni kimga kerakki bor? Sevganimga beraman. Soqayni ham olasan. Nega kulasizlar? Ne beradi? Kim beradi? Bermayman ko'rsinchi. Ye, chorsinloq kim? Assalomu alaykum, chopon. Ey, kelin chor aka. Bismillahir rahmonir rahim. Qani iloha amin. Tinchlik xotirjamlik bo'lsin. To'y ustiga to'y bo'lsin. Allohu akbar. Shu desangiz to'y boshlab qo'ygan edik. Muborak bo'lsin. Sizdan bitta echki so'rab keluvdim. Iltimos, yo'q demang. Qizimizni chiqarayotuvdik. Yo'q demang. Bitta echki bera qoling. O'g'lim, choratanga bitta echki olib chiqib. Rahmat, rahmat. Ko'p baraka toping. To'yga albatta o'ting, albatta o'ting. Qani o'g'lim, hayda. Ana ketdik. Bu sinloq qachon to'yar ekan o'zi? Voy voy voy. Kimni sigiri ekan bu beshara? Mashrabamanki-da. Chaqir. Hop. Mashrabam aka. Tez. O, Mashrabam aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, assalom. Bu nima degan gap? Ha? Buni ozib to'zib ketganda qarang. Ertaga sut beradi bu. Shu yog'ini o'ylamaysizlarmi? Ha, uylarini qarang, domla. Qarash kerak-da endi. A, gunohda. Bu bechorani ham Xudo yaratganda. Xo'p, Rajab. Choy muxlat sizga. Xo'p, otaxon. O'ziga kelsin. Xo'p, otaxon. Bo'pti. Xo'p, xo'p. Ha, boboy chatoq. Mana shu qishloqdagi har bitta odam seni jigaringdek bo'lish kerak, bolam, tushundingmi? Oldik. Tushundim, bobo. Rajab bobo kelyapti. Beket, beket. Ya? Hormanglar. Assalomu alaykum, Rajab. Assalomu alaykum. Yana o'sha ish qilyapsizlarmi? Yana shuncha odamni oldida-ya. Ey, uyat emasmi? Ichmayamiz, bobo. Ichmayman demang, ey. Undan ko'ra ishlasanglar bo'lmaydimi? Hamma odamlar ishlab yotibdi. Lekin, yana bir marta ko'rsam-chi? Ayamayman. Bo'ladi, bobo. Ashu tirqirataman. Xo'p bo'ladi, bobo. Xo'p bo'ladi. Bo'ldi, ketdi. Ketdimi? Qo'y. Qani? Olinglar. Qolgani o'zimga. Mana bobojon. Ya, baraka top. Rahmat. Bobojon, bu toshni kim otganini albatta topaman. Yo, o'g'lim. Xudoni o'zi topadi. Yaxshisi ana u tovuqlarga don bergin. Xo'p bo'ladi. Tursin tosh xola. Ola bey. Kelavering. Xo'p. Yur. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. O'tiraver, o'tiraver, ovora bo'lmang. Qo'sha yaxshimisiz? Charchamasdan. Oy, Doniyorjon bolam, o'zim o'rgilay. Katta yigit bo'lib yuribsan. Ha. Katta bo'lib qoldik bir pasda. Yaxshimisiz, kelin? Xudoga shukr. Sattorjon yaxshimilar? Ha, yaxshilar, rahmat. O'zingiz uzumsiz? Rahmat. Shu desiz, bozorga ketayotgandik. Kirib o'tdik. Xolajon, sizda mabodo rashk qilishga qarshi dori yo'qmi? Oy, rashk deysizmi? Asab tinchlantirishga deyman-da, xola. Bular bo'lmasa rashk qilaveradilar. Voy, shunaqa demaysizmi? Ha. Hozir. Shunga dori kerak edi. Hozir. Ha. Mana bundan bersangiz-chi, uyqudan oldin damla bering. Ichib yotsinlar, tinchlantiradi. Aniq ta'sir qiladi, a? Ha, albatta. Ta'sir qiladi. Rahmat, xola. Mana buni olib qo'ying. Yo'q, yo'q, bolajonim.
Men pul uchun dori tayyorlamayman. Pul kerak emas. Men savob uchun. Aslida buni o'zim uchun tayyorlayman, bolajon. Shifosini bersin iloyim. Xo'p, rahmat xola. Rahmat. Yaxshi bo'ling. Bizniki ham chiqing. Xayr xola. Xo'p, mayli. Yura qol. Xayr momo. Xayr bolajonim, xayr. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima qilasiz buncha? Joyingizni jabr qilib, ha? Shu bugun desangiz, o'tinni ko'proq terib yuboribman. Qo'ying. To'xtang. Voy. Oho! Ey, buncha o'tinni nima keragi bor edi, ha? Buncha o't terib, ha? Sizni ham o'g'ri qilib qo'ydimmi? Nimalar deganingiz bu? Ha, bitta yer odami bo'lsak. Voy, baraka topdik. Gaplarni gapirmang, ha. Avqishloq, yetmab keldik. Voy. Voy. Katta rahmat. Sizni ham o'g'ri qildim, uzr. O'g'irganchiligi bor ekanmi? Shunaqa paytda bir-birimizga yordam bermasak nima bo'ladi? To'g'ri aytasiz. Endi men boray. Nevaralar kutib qoldi. Mayli, yaxshi boring, rahmat. Yaxshi yetib oling. Rahmat. Chuljanova, yetdik. Uyga. Hozir borib ko'ramiz, chizganmiki, yo'qmiki. Agar chizmagan bo'lsa, bor narsasini borib nima qila olasan? Bunga va'da berganman. Yaxshi o'tiribsiz. Mana aytgan choy. Rahmat, keling o'zingiz. Rahmat. Chaqirmayapsizmi? Beraver. Qani choydan qo'y. Borganda ko'rasan. Qayerda ekan o'zi? Sharsharani bo'yida rasm chizib o'tiribdi. Mana ko'rasanlar, agar rasm chizmagan bo'lsa, sharsharadan uloqtiraman. Gapimga javob. Ko'rasan, hissasi kelmaydi. Nima ko'rasan, javob. Kemiydi hech narsa. O'rganiga pushaymon qilaman. Hali ko'rasan. Kegar o'ynaymiz. Ke, o'z dudu. Yo'q, men aralashmayman. Toshkentdan to'lqin ukayni urgani ketdi. Kim? Qayerga? Sharsharaga.
کنم بزر رسام ششان رسم نیچی زبسم داشت بولد من رسم نقچان چیز برسم آردینه یرو رمم میشونه که حاضر وقتم یا باش باشم چیز برمم حاضر امه آل قلیلی کم گیدیم خونین آدم بسنگه بس قلاری جن اویلنگه گیتا تاشینگ نتشله کب چلیک بولم یابشسنلر ما سیلرنه دستینگدن بو کشلاخته یورو بولمه قالده خلی کورسن مینده یقالرین بیردن جن خلی کورمز باره یاش بالا اگه کچین گیتده ما کورمز خلی باره سینم شیریلرن یادده یقال امینه اولارگه شیریگه مسمن تاش کسرکه کچیرین باره کل بسم الله الرحمن الرحیم ما بولم چای دنیش آل بولم یه بودر آی جان من شافیورلیکنی اورگن ماقچمن نما بولم باشقا کسب تنلگن اتینی کویدیریب کتگنی کممیدی خالتانیم اولین دست. خوب. توش بالا تو بودم. سعی نمی‌آب کنی. اون چک ماشین آب کلینگ. یخشه. سعی چه نمی‌آب کلی آیسه. میانگی اوزینگیز ایسانمان بار کل سینگیز بود دست. باید باید. ارتعی کنکا کلیگی نبلسیز. کنکا کلیکن؟ تولگیان کلیس. آیا. میانه که نرسالر نی هیچ بری ایسیزدن چکماسن خوب مدت دست. خوب. بالار نیخته آب کل. اوزینی هم نیخته آب کل. یخشه اوت ریگ. مایل، یخش بار کلیم بوبت بندالیک کیوم نمرنه ایند اغلارین گبرسن سین اوزین احتیاط خیم سینلم سین میان جیگرم سن فرزندین مینگه برسن میان شهرگی آب کتب اختمان تربیلی من اغلیندن عموماً خواطر آمگن سین فقط تاشکسرنه کتقل سین بولده رحمت اکیجو خواطر آلمه همه یخشی بولده قمی یور اولا موسیقی
Toshpo'lat! Toshpo'lat! Bola jonim! Yo'q, oyim! Xavotir olma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'ldi senga. Qani ketdik. Onamning aytganlarini qiling aka. Iya. Menga qara, shofyorlik nimasi yomon? A, oyi. Mana seni ham sevgan kasbing bor. U bilan shug'ullanyapsan-ku, to'g'rimi? Xuddi shu singari men ham shofyorlikni o'rganmoqchi edim. Qo'y bolam. Meni aytganimni qilgin. Xo'p, oyi. Xo'p. Siz xursand bo'lsangiz bo'ldi. Assalomu alaykum, qursintosh ona. Va alaykum assalom. Yaxshimisan, bola? Ha, yaxshi. Namuncha o'ralmasan? Qornim og'riyapti. Odamlarni aytishchi, ichim shamollabdi. Voy, bola, sen odamlarning gapiga quloq solmagin, gapiraverishadi. Yarim kun suv ichmagin. Hamma narsani aralash-quralash yemagin. Nafsingni tiygin, bola. Yaxshi bo'lib qolasan. Xo'p, mayli, sog' bo'lgin. Bola, ichma gri. Ey hormasinlar, hormasinlar. Assalomu alaykum. Rajab bobo. Assalomu alaykum, Toshpo'lat bo'lam. Qalaysan? Yaxshimisan? O'z yaxshimisiz? Yaxshimisanmi? Ha, rasmisiyapman. Menga qara, zo'r rassom bo'lgan, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Bizga o'rta miyona rassom kerak emas. Tushundim. Ana shundan keyin meni jida tagida o'ylab o'tirganimni. Ov, Makka tilloni, Makkani ziyorat qilib kelgan haligi jida hidlari bor-ku. O'shani hidlab o'tirganimni chizasan, xo'pmi? A? Xo'p. Yasha. Mayli, sog' bo'ling. Omadingni bersin. Xo'p. Zo'r rassom bo'lgan. Xo'p. Bo'pti. Omadingni bersin.
Ha. Umr shu suvdek tez oqib o'tib ketarkan. Suv manzil oxirlab g'oyib bo'ladi. Lekin shu suvda ham yaxshi bir bog' qoladi. U borgan joyini obod qilib, yashillikka burkaydi. Tashnaning chanqog'ini bosadi. Insondan ham yaxshi amallari, bog'lari, qilgan yaxshiliklari qoladi. Shunda inson bekorga yashamagan bo'ladi. Agar insondan hech narsa qolmasa, zilol suv ham bog'ning chanqog'ini bosmasa, ko'lmakka quyilgan suvday undan botqoq qoladi. Suv bekorga oqqan bo'ladi. Bu qisqa umr davomida bizdan mehr qolsin. Shirin xotira qolsin. Mana bir pasta pishin ham bo'lib qopti. Borib o'g'illarimga ovqat tayyorlashim kerak. Bora qolay. Assalomu alaykum qo'shni. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Chiqing biznikiga. Xo'p. Ha, xormang ko'pon. Ya, keling chor aka. Ha, keldik. Eshitdik. Keliniz toshkesar bilan don olishib yurgan ekan. Siz bu yerda lallayib yuravering. Shunchisiga bitta echkidan shuni beraymi? Bor, bitta echkidan shuni ber. Eskirmagan cholga. Ha, hop, fisqi fasodni uyasi. Qarsi ham odam bo'lmadi. Dada, keyin ham ketib qoptilar. Nima? Ahmoq bola. Senga nima yetishmaydi o'zi? Tinch o'tirsang bo'lmaydimi? Seni ahmoqona rashkit tufayli oilani tinchi buzildi. Butun qishloqda gapga qoldik. Sal aqlni ishlatsang bo'lmaydimi? Nima yetmayapti o'zi? Qancha kerak bo'lsa go'sht bor, yog' bor, moy bor, un bor. Yana kerak. Baba. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, qishloq yo'l bo'lsin. O'tin tergani. Ya. A bu tosh kesar. O'tinni g'amlab qo'ymabdi-da. Men bir ko'ray uni. Voy.
Oğlum menge iş kılmayın. Otengem uzun çıkaman sizge nime yetişmeydi deydi. Ha. Oğullarım cüdağam kor menge. Uzun uyda otur olmayman. Mehnat kılıp organıp kolgenman. Kiçik oğlumam kegen tatilde. Ha kordum Daryo boyda. Rasim sizi iyi oturup da. Ha. Hazır yaşlar. Ha. Bizde kadrimize yetmeydi bular. Unaqa demeyin. Kadrimizge yetedigenlerim bor. Mayli aman bo'ling. Mayli yaxshi bo'ling. Ey yoshlar. Onalarni tirikligida qadriga yetish kerak. Toshkesar qanaqa farzandsan? Ey Murod, juda muhim bir odam chiqdingda. Bo'ying baravar ikkita o'g'ling bo'lar turib, ularni ishlatmaysan-da? Tekin ishchi deb Toshkesardan foydalanasan, ha? Ey, qachongacha ishlatasanlar? Uni ham ro'zori bor-ku. Onasiga yordam bermaydimi? O'g'illarimiz sal tobi yo'roqdi. Ha. Shunga Toshkesardan iltimos qildim. Xo'sh nima qildi? Iya. Nima qildi? Qaraychi, o'zing birortamizga yordam berganmisan? Qachon ishimiz tushsa, pulini olib bo'lganingdan keyin traktorni yurgizasan, a? Dada qornimiz ochqadi. Ey ukama, Toshkesar! To'xtat ishingni! Ketdik! Bo'ladi, xo'p. Qani oldimga tush. Xo'p, xo'p. Nima gap, Rajab bobo? Hadi yur, ketdik. Hop, hop, mana ketyapman. Otang rahmatli qanday yaxshi odam edi ya. Rahmatli odamlar bosmaydi deb mashinani jarga burib o'zini qurbon qildi. Eh, Xudo rahmat qilsin. Biz mana shu ota-bobolarga munosib farzand bo'lishimiz kerak. Qaniydi men ham otamni bir ko'rsaydim, onamni bir ko'rsaydim. Bag'rilarga bosishlarga jonini fido qilardim. Ota-onamdan juda yosh yetib qolganman. Onam bechora juda yosh qaso qildi. Oradan hech vaqt o'tmay otamlar aytdim. Bobo, qanday taqdir ekan? Bobo, ey xudo, o'zingni bosing. Meni kuyganim. Meni kuyganim. Ota-onasi boru. Lekin bizni qadriga yetmaydi. Tunigida joniga aro kirmaydi. Qismatini qilmaydi. Shuning uchun kuyaman. Hayotdan ko'z yumgandan keyin bu katta-katta marosimlar, qabrini ustiga marmar toshlar qo'yish hammasi bekor. Qariydi odamni bir ko'rsang. Ey onajon! Hali sizlarda imkon bor. Ona qadriga yetish kerak, xizmatini qilish kerak. Kel, afsus chekib. Nadomat chekishing bekor. Bor. Onaning duosini ol. Duosini olib qolgin bolam, chop. Nima gap?
tinchlikmi? Oyijon, oyijon, oyijonim. Oyijon, oyijon, meni tashlab ketmang. Oyijon. Oyi! Oyijon, oyijon, mendan rozi bo'ling, oyi. Oyijon! Oyi! Oyijon! Nega tashlab ketdingiz meni? Oyijon! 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 Yo'q! Oyijon! Yo'q. Yo'q. Yaratganga shukr. Tushim ekan. Hayotim davomida o'zgalarga yaxshilik qilishga vaqt ajratibman u. Lekin meni voyaga yetkazgan volidamni o'ylamayman. Davronlar ketdi. Axir ona roziligini olmay turib elning duosini olib bo'larmidi? Bilgan ham topmadim, qadringiz o'tdi onam. Toshlar esdi ko'ragim, dardlar yedi yuragim. Kimga ham bor keragim, qadringiz o'tdi